Jo'natadi, ko'proq videoga olib jo'natishsin debdi yana. Ha, men pomidorni senga yubban-da, paki. Uni nima qilyapsiz? Pomidorlar yeb. O'zi shakarob sizda bo'lar ekanda, o'g'lim. Ha? So'skasi qani uni? So'skani ham Tashlab. yutib yubordi, nima balo. Tashlab yubordi, mana pomidor ichida turibdi. So'skani qaynatib yuboramiz endi pomidorga. Maylimi, apaki? Ha? Xola deb qo'ying bitta. Amma deyapti. Amma? Amma yo'q, xola. Ammangiz o'naqda. Uzoqda. Men ularni Unaqa qilmang, o'g'lim. Meni qo'lim suvda olmang, men unaqa. Teg unaqa qilma. Kimga oling, qizim. Unga qo'shma, yuvamiz uni alohida qilib, Ha. jomga sol. Qaysi? Bor, yubga Mana endi bunga o'zing. paqirga solavering ana shuni. Abaki. Bor, o'zing yubga pomidorlarni. Bolgarskini ham yuvib qiladi hozir. Yuvgin so'skasini, opasi. Abaki, bor, pomidorlarni yubga endi. Bor. Hayt polvon o'g'lim. Minvol ammami, minvol. Yurganini oling, dadasi yurishini. Bu kecha ko'z oldingda ham yurganini, bu yuryaptimi deydi. Bankalasin Hasan, ey. Ha, ana bankani endi sodaga surkab surkab yeydi pomidorini. Ana bo'pli. Bag'i shakarob bo'lib ket. O'zi shakarob qilayotganding. Ana aydan nay o'g'lim, meni polvon o'g'lim. Tay tay qilib yuboring. Ha, ke. Ke. Paqirni ko'tarib ketadi bir yo'li. Mana bu yerda. Olib ke, paqirni olib kelgin. Ashu ichidagilarni men yuvay, olib ke o'g'lim. Ko'tar olib ke. Ichidagilarni. Pomidor yeyishini qaranglar buni. Oldin yoqmadi pomidorini, bitta tishlab bir g'it Ziyo. Endi o'rganib qoldi. Men yeganimga og'zimdan olib yedi. Men nima yesam og'zimdan olib yeydi. Endi uni og'zingga sol. Ha, sol. Yo'q, soma qani. Soma, yo'lga yo'q. Yo'lga yo'q. Mana bu kattasini olasan, a? Mana kattasini ol. Mana. Aytyapti. Buyani biram dehqonchiligi mo'l bo'pti.